Assalomu alaykum aziz muxlis. Putin Xarkov viloyatini anneksiya qilmoqchi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Ukrainaning Xarkov viloyatini anneksiya qilish uchun sharoit hozirlayapti. Shu nuqtai nazardan ekspertlar Putin tomonidan barcha ukrainliklar uchun Rossiya fuqaroligini olish jarayonini soddalashtiruvchi farmon imzolaganini qayd etishmoqda. Kreml Donbassdan tashqari Ukraina hududlarini anneksiya qilish bo'yicha shartlar ko'rishda davom etmoqda. Qonun avvalroq Donetsk va Lugansk, Xerson va Zaporojye viloyatlarida pasport berishni soddalashtirilgan va Kremlning Xarkov oblasti kabi boshqa hududlar. Xo'p, savdo aytir magazinida bizdan bugundan boshlab Optimga mahsulot olsangiz bo'ladi. Melaksidil semirtiradiganlarga aksiyani bombas 900 rubldan qo'yganmiz akalar. Rollerlarni ham 900 rubldan qo'yganmiz. Tanangizda ishlatganingiz hech qanaqa zarar shayni bermaydiganini bu. Semirtiradiganlarimiz ham 900 rubldan bo'lib ketdi. Aksiyani bombasi qolaversa Fazor, Bolshevniy Babi, mana Black Pantherlar 2000 rubldan boshlanadi akalar. Qolaversa bizda Optim narxlari 10 tadan ko'p oladigan bo'lsangiz, narxlarni bundan da arzon qilib beramiz. Mana sizda ugrilari bor akalarimizga, mana bizdagi kremlarimiz bor, ugrilarni yo'qotib beradi. Qolaversa yuzdagi ajinlarni yo'qotib beradigan, yoshartiradigan mana ayollarga, erkaklarga, kallagalarni zo'rlardan bor. Videoni past nomer bo'ladi, aloqaga chiqinglar. Aneksiya qilish niyatidan darak berishi mumkin deb hisoblamoqda tahlilchilar. Shu bilan birga hisobotda aytilishicha Rossiya harbiy siyosiy rahbariyati bosib olingan hududlar ustidan ma'muriy nazoratni kuchaytirishga, ushbu hududlarni Rossiyaga qo'shib olish uchun sharoit yaratishga harakat qilmoqda.